sodda tushunchalar bilan o'rganib o'tamiz. Mana bu joy. Mana bu belgining nomi nima edi? Satmi? Sot fot. Yo. Panjara rishotka deb nomlaymiz. Funt edi. Rasa gapirdim. Keyin belgining nomi funt dedim. Inklyud nima edi ekan? Inklyud operatorni bu qo'llanadi. Ya'ni chaqiruvchi direktiva. Iostream bu fayl kiritish va chiqarishni boshqaruvchi fayl deb atadi. Ya'ni mana bu konsol oyna bo'lib turgan bo'lsa, shu joyga ma'lumotlarni kiritish va chiqarishni boshqaruvchi fayl deb aytdim. Using namespace istadi. Bu standart nomlar fazosi hisoblanadi. Standart nomlar fazosi hisoblanadi. Ya'ni operatorlarimizni standart ko'rinishda ishlatishga, ya'ni foydalanishga yordam beradi. Int main dasturning asosiy va yagona funksiyasi. Har bir tuzaytirgan dasturingizda int main bir marta ishlaydi xolos, bir marta qo'llaniladi xolos. Ikkinchi marta yozish mumkin emas. Ya'ni ikkinchi marta yozganingizda bu noto'g'ri funksiya deb beradi. Mana bu jarayon qavs ochilishi bilan dastur tuzish boshlanadi, yopilishi bilan dastur tugish tugallanadi. Return 0 esa mana bu main funksiyaga dasturni tugaganligi to'g'risida ma'lumot beradi. Mana shu qatorlarning barchasi C++ dasturlash tilining qolipi hisoblanadi. Ya'ni qolipi deyishimga sabab bu qatorlar har doim qanaqangi programma tuzmang, qanaqangi proyekt yaratmang, qanaqangi dastur yaratmang, hammasida bu qatorlarimiz to'liq holatda ishlaydi. Inklyud yozdiring using namespace std int main qavsni ochib yopamiz va return 0. Har qanday dasturingiz ichida mana shu qatorlar ishlaydi. Biz ularga qo'shimcha qo'shish bilan dasturlarni tuzish jarayonlarini boshlaymiz. Ya'ni mana bu qavslarda biz to'liq holatda dastur tuzish jarayonlarini amalga oshiramiz. Hozirgi holatda mana shu qavs ochilgan joydan boshlab turib dastur tuzamiz. Oddiy holatda cout bu qanday operator edi? Konsulga chiqarish operatori edi. Coutdan keyin chiqarish belgisidan keyin bo'sh tirnoqcha ichida yozgan har qanday yozuvimiz ekranga chiqadi deb aytgan edim. Qayumov Ahror deb yozib turgan bo'lsam, mana konsulda o'sha so'z paydo bo'lyapti. Bundan tashqari cout chiqarish belgisidan keyin yozgan har qanday raqamimiz ekranda namoyon bo'ladi. Necha raqam yozdik yoki bizda matematikadan hammamizga tanish bo'lgan qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish belgilari mavjud. Masalan, 456 plus 46 deb yozib turgan bo'lsangiz, buni natijasini dastur chiqarib beradi. Ya'ni uni ayirish qo'yasizmi? Ko'paytirish qo'yasizmi, bo'lish amalini qo'yasizmi, F9 tugmasini bosganingizda cout uni hisob kitob qilib millisekundlar ichida sizga sirasi chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Endi ikkita butun sonni bo'lganingizda undan butun natija chiqadi. Ya'ni biz masalan 4 ni 3 ga bo'lsak, qarang. 4 bo'lingan 3 bo'lib turgan bo'lsak, bu holatda bizga 1 degan natija chiqaveradi. Sababi ikkita butun sonni bir-biriga bo'lganingizda butun natija chiqadi. Ulardan birortasi haqiqiy son bo'lgan taqdirda, ya'ni haqiqiy son qilishligimiz uchun biz unga butun belgisini qo'yishimiz kerak. Butun belgisi nuqta orqali amalga oshiriladi. Matematikada buni sizlar virgul bilan qo'ygansizlar. 3 butun qo'yadigan bo'lsam, unday holatda mana siz bizga aniq haqiqiy sondan natija chiqarib beradi. 4 ni yoki 3 ni 4 butun 0 yozmasdan 0 ni tashlab ketgan degan, ya'ni 4 butun 4 haqiqiy sonini
3 bütün soniga bo'lsangiz, har doim butun. Agarda 2 ta butun sonni bir-biriga bo'lib turgan bo'lsangiz, undan butun qiymat chiqaradi. Shu narsalarni unutmasligingiz kerak. Keyingisi esa siyohdan keyin yozilgan o'zgaruvchining qiymati ekranga chiqadi. Bu o'zgaruvchini siz siyohot deb turib to'g'ridan-to'g'ri bitta A yoki B, D deb xohlagan bitta harfingizni yozib qo'yitirgan bo'lsangiz, bunday holatlarda dastur xato beradi. Sababi siz mana bu kiritgan belgilashingizni, ya'ni A ni, B ni, D ni qanday son yoki qanday belgi yoki qanday tip ekanligini aytib ketishingiz kerak. Buning uchun butun o'sha ma'lumotlar tiplarimiz bor edi. Bular butun sonlar, ikkinchisi haqiqiy sonlar, uchinchisi belgili belgilar, belgilar va satrlar. Satırlar, törtüncüsü mantiqi tipler edi. Bütün sonlarga quyidagilar kiradi deb men sizlarga sana berdim. It, short, long, unsagnit. Unsagnit. Yani int bütün son, short kısa bütün son, long uzun bütün son, unsagnit ise işaretsiz bütün son edi. Haqiqiy songa float, double, double ve long double'lar kiradi deb aytgan edim. Belgiler ve satırlarga ise belgiler üçün char hizmetçi sözü, satırlar üçün ise string hizmetçi sözüden faydalanar edik. Mantiqi tipimiz bu bool edi. Bu bizge kiritilgen malumotlarının rost yoki yolg'onligini tekshirib beradi. U 1 yoki 0 qiymat qabul qilishi mumkin. True yoki false qiymatni qabul qilib ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Shulardan foydalanib turib, siz o'z dasturlaringizda mana bu o'zgaruvchilarni qanday son ekanligini kiritib, undan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin edi. Endi biz bu joydagi belgilashimizni olib kirishligimiz kerak. Demak, butun sonlar tipi yoki haqiqiy. Bugungi hozirgi davrda biz faqatgina matematik qismlardan o'rganamiz. Belgilar va satrlar uchun alohida mavzuimiz bor. Mantiqiy tip uchun esa alohida mavzularga to'xtalib o'tamiz. Shuning uchun butun sonlar va haqiqiy sonlarga to'xtalamiz. Butun sonlardan faqatgina int o'rgatamiz. Haqiqiy sonlardan faqatgina float qo'llaymiz doimiy ravishda. Qolganini o'zingiz mustaqil ravishda, qo'shimcha ravishda o'rganib olishingiz kerak. Qolganidan ham foydalanishni bilishingiz kerak yoki qayerlardadir o'sha qolgan tiplar turgan bo'lsa, siz ularni bemalol qo'llay olish imkoniyatiga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi. Demak, bu D. Men siyavut A. Buni avval A'ni qanday son ekanligini dasturga tanishtirib olishligim kerak dedim. Int tipida A bu nima degani deb savol berdim bundan oldinroq. A butun sonini dasturga olib kirish yoki A o'zgaruvchini e'lon qilish deb yuritiladi deb aytdim. A o'zgaruvchisini butun son yoki A butun soni dasturlashga olib kirilyapti deb aytdim. O'zgaruvchiga 2 xil, 3 xil joyda qiymat berish mumkin. Birinchisi o'zgaruvchi e'lon qilingan vaqtni o'zida unga qiymat berishligimiz mumkin. Men F9 tugmani bosib o'tirgan bo'lsam, mana int a teng 12 siyot a, ya'ni ani qiymatini ekranga chiqardiyapmiz. Ani qiymati 12 bo'lib chiqyapti. Ikkinchisi o'zgaruvchi e'lon qilingandan keyin dastur qatorlarini orasida uni qiymatini ekranga chiqarishligimiz mumkin. Bunday holatda bizga 1000 chiqadi. O'zgaruvchi deyilishiga sabab mana bu yerda mana qarang. 12 beryapmiz, qadami tugayapti. Mana bu yerda yana a teng 1000 deb yozib qo'yibman. Nuqtalar belgini qo'yishimga aniq qiymati 1000 ga aylanib qoladi. Ya'ni dastur ketma-ketligi bajarilish jarayonida aniq qiymati 1000 ga o'zgarib qoladi. Shuning uchun buni o'zgaruvchi deyishingiz mumkin. Uni xohlagancha marotaba
qiymatini o'zgartirib yozishingiz mumkin bo'laveradi. Faqatgina nuqtali virgul qo'yganingizdan keyin uni qiymati o'zgarib ketaveradi. A teng 12, A teng 112 deylik. A teng 112, A teng 45, A teng 405, A teng 454, mana bu yerda A teng 1000 kelyapti. Har bitta nuqtali virguldan keyin A'ning qiymati o'zgarib boraveradi. Oxir, ya'ni siz qayerda uni foydalansangiz, o'sha joyda uni qiymati o'zgarib ketaveradi. Va yana mana bunday tushunchamiz bor. A teng bo'lsin 50 plus 500 deb yozib qo'yishligim mumkin. Bu holatda endi mana 1000 dan keyin yozyapman. Qachon men A'ni chiqaryapman? Cout mana bu yerda A'ni chiqaryapman. Shuning uchun A'ning qiymati endi 550. Ha men bu Cout'ni mana bu oraga olib kelib qo'yitirgan bo'lsam, unday holatda menga qanday natija chiqadi? Cout A deb yozyapman. 49 bo'lsa. 405. Ha? Yo'q, 45 chiqadi. 45. 405. F9 tugmasini bosganingizda 45 chiqadi. Sababi sizda 405 bu ekranga chiqarish jarayonidan keyin A'ni qiymati 405 bo'lyapti. Mana bunday qilib ajratib beraytirgan bo'lsam, qarang. 12 112 45 deyapti. 45 ga teng bo'ldi. Mana bu nuqtali virguldan keyin uni ekranga chiqardi deyapti. Ekranga chiqargandan keyin dastur A'ni qiymatlarini quyidagicha o'zgartirib qo'yadi. Endi men bu Cout'dan keyin chiqarish belgisidan keyin end line, ya'ni qatorni tugatib qo'yamanda, mana bu yerga oxiriga yana bitta Cout yozaman. Cout ekranga chiqarib ber A'ni qiymatini. Bu holatda F9 bossam nechta natija chiqadi, nechchilar chiqadi? Kim aytadi? Xato bo'ladi, xato chiqaradi. F9 bossam hech qanaqa xatolik bo'lmaydi. Mana 45 va 550. Siz A'dan xohlagancha marotaba foydalanish imkoniyatiga egasiz. 45, 550. Sabab mana bu yerda 45. Bu o'zgaruvchida A. Hech qanaqa xato bo'lmaydi. U har bitta qadam, har bitta qadam degani bu nuqtali virgul degani. Har bitta nuqtali virgulingiz bittadan qadam hisoblanadi. Birinchi qadamda A'ning qiymati 12 ga teng bo'ldi. Ikkinchi qadamga o'tib A'ning qiymati 112 ga teng bo'ldi. 3-chi qadamga o'tib A'ning qiymati 45 ga teng bo'ldi. 4-chi qadamda esa biz A'ning qiymatini ekranga chiqarib yubordik. 5-chi qadamda A'ning qiymati 405 ga bo'ldi. 6-chi qadamda 454 bo'ldi A'ning qiymati. 7-chi qadamda A'ning qiymati 1000 bo'ldi. 8-chi qadamda 550 bo'ldi A'ning qiymati. 9-chi qadamda esa biz yana A'ni ekranga chiqarib berdik. Shuning uchun konsolda, ya'ni Cout ishlatildimi? Siz uni qadamini to'g'ri belgilagan bo'lsangiz, uni to'liq holatda ekranga chiqarib yuboradi. Mana qarab turing, e'tibor bering. Har bitta qadamni oxiriga men Cout belgisini qo'yib chiqaman. Kim aytadi, nechta natija chiqadi bu yerda? Hammasi chiqsa kerak. 7ta. Xo'p, 7ta. Yana kimda? Nechta? 9ta. Xo'p, yana 9ta bo'ldik. Yana kimda? 11ta odam bormiz, 10ta odam bor. 2 kishi gapiryapti xolosmi? 8ta bo'lsa kerak. Bu yerda necha marta Cout ishlatgan bo'lsa, shuncha marta natija chiqadi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9ta natija chiqadi. Chunki siz konsol out deb turib necha natijalar yozgan bo'lsangiz, shularni hammasini sizga ekranga chiqarib berar. Endi 1 2 3 4 5 6. Bu yerda natijalarimiz kam deysiz mumkin mana tepada u natijalar tepaga kirib ketgan. Bu oynani kattalashtirsangiz keyin chiqadi. Sizlarda bunday holatda ko'rinadi mana. Mana 12 112 45 45 405 454 1550 550 qilib natija. Cout'ni necha marta yozayotgan bo'lsangiz, o'shancha marta sizga natijani chop qilib beraveradi. Bundan tashqari Cout operatoridan tashqari ma'lumotlarni formatlab chiqaruvchi printf operatori ham mavjud. Printf bu ham
çıkarış operatörü hesablanadı. Bu yan çıkarış operatörü fakatgina bu quyidagi kütüphananın tarkibida turadi. Yani en yukarı qatorga include your stream'dan keyin yana bitta include deb turib stdio.h ni qo'shib qo'yishingiz kerak. Agarda bu qatorni qo'shmay turgan bo'lsangiz, F9 tugmasini bosganingizda mana printf'da xato beradi. Printf bu boshqa kütüphana tarkibida turadi. Shuning uchun uni qo'shib ya'ni kütüphana sifatida stdio.h qilib stdio printf deb turib ekranga chiqar, masalan, fsf degan bitta yozuv qo'ydim. stdio.h kutubxonaning tarkibida turadi. Printf operatori ham cout'dan ozgincha farq qiladi. Undan qulay bo'lsa qulayki, lekin vazifasi bir xil, ikkovi ham konsulga ma'lumotlarni chiqarish uchun ishlatiladi. Buni o'sha ma'ruza darsida ham ishlatib bir dastur sifatida ko'rsatgan edim. Mana F9 tugmasini bosib turgan bo'lsangiz, sizga o'zingizni natijalaringizni chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Endi printf operatorida qiymat chiqarishlik uchun ko'pchilik qo'sh tirnoq yopilgandan keyin virgul belgisini qo'yib, a'ni yozib qo'yadi. Bunday holatda printf hech qanday natijani chiqarmaydi. Ya'ni men shu qo'sh tirnoq ichiga birinchi a teng degan yozuv qo'yayman. Qo'sh tirnoq ichida a teng degan yozuv turibdi, virguldan keyin a ni qiymati turibdi. Ishga tushirgan vaqtingizda a teng degan yozuv bo'lsa chiqadi, xolos. A o'zgaruvchini hali qiymatini chiqarganligi yo'q. Printf qo'sh tirnoq, ya'ni qiymat chiqarishlik uchun unga biz mana bu o'zgaruvchi uchun mana bu qo'sh tirnoq ichida joy ajratib olishligimiz kerak. Ya'ni foiz belgisini qo'yib, mana bu a o'zgaruvchi uchun joy ajratib olishimiz kerak va foiz belgisidan keyin bu o'zgaruvchini qanday tipda natija chiqarishligini aytib qo'yishligimiz kerak. Butun sonlar tipi int uchun i harfi ishlatiladi. Haqiqiy sonlar float tipi uchun esa f harfi ishlatiladi. Shu joyda foiz belgisidan keyin i mana foiz belgisidan keyin i qo'yayapman, ya'ni int tipida ishlaganimiz uchun a teng 12 bo'lganligi uchun foiz belgisi i harfini qo'yib turgan bo'lsa, mana ishlatganimda endi menda a teng 12. Agarda siz joyni yaratib o'zgaruvchini yozmay turgan bo'lsangiz, ya'ni a teng foiz belgisi i dedingiz, virguldan keyin hech qaysi o'zgaruvchini yozmadingiz. Mana ishga tushirganingizda kompyuter o'zi xohlagan natijani chiqarib yuboradi. Ya'ni siz a teng dedingiz, foiz belgisi int tipida, kompyuterda xotirasiga bitta joy ajratdingiz natija chiqarishlik uchun, lekin uni kiritmadingiz. Shuning uchun uni mana bu yerga a'ni, ya'ni shu ajratilgan joyga a da turgan qiymatni yozib qo'ygin deb yozib chiqarib qo'yishingiz kerak bo'ladi. U holda sizga qiymatni chiqarib ketaveradi. Plot tipida, ya'ni haqiqiy sonlar tipida a teng bo'lsin 12.200, ya'ni 25.85 ga deytirgan bo'lsa, joyni int tipida e'lon qilgansiz, sizga hech qanday natijani chiqarib bermaydi. Ya'ni bu yerda bizda a'imiz haqiqiy son. Buni endi o'rniga f harfini ishlatayotgan bo'lsangiz, sizga natijani chiqarib beraveradi. Mana bunday tarzda. Hozir vaqtimiz tugaydi. Vaqt tugayapti deb menga xabar keldi. Vaqt tugaydi. Qaytadan ulanamiz. Hop. Xo'p, do'stlar.